Assalomu alaykum, musofirda yurgan mening og'alarim, opalarim, singillarim, ukalarim, akalarim. Jonlaringiz sog'mi? Mana biz sizlarga 14-noyabrda bo'lib o'tadigan 2025-yil, mana yaqinda 14-noyabrga mana shunday uylardan, ko'p qavatli uylardan ikki xonali qo'yganmiz. Ichida jihozlari bilan kirib yashab bersalaringiz bo'ldi. Bu yurakchani shunda bosib, shu videolarni shunda tarqatib qo'ying. Mayli, sizlarda uy bor, lekin og'alarim yuribdi, uy olaman deb musofirliklarda, o'sha uy olaman deganlarga yetib borsin. Shu ozgina o'yinimizda qatnashib, uy yutib olsa, biz xursand bo'lamiz. Yoki moshina olaman deb yurganlar, mana shinarey avtomobil juda qulay. Shinarey avtomobilchani shunday yutib olasiz, bundoq o'tirasiz, sakkizta odamni olib Moskvaga yana ketib turibsizda. Judayam qulay. Yettitaligi bor. Shinarey sakkiztalik qo'yganmiz. Videolarimizda ikkita oq qo'yganmiz, ko'rgan bo'lsalaringiz, u yettitalik. Yonidagi 10talik bor, uni dokumentdan sakkiztalik qilib olsangiz, misol, ikkita сиденья chani olib tashlab turib, dokumentda 500 000 so'm pul ketadi. Xohlasangiz, qildirib beramiz. Narxi bir xil. Shunda olsangiz, sakkizta odamni solib, B kategoriya bilan Moskvaga ketib turibsizda yana. Shunday yutuqlar nasib qilsin. Undan tashqari pul yutuqlari: 10 000 dollar, 5000 dollar, 3000 dollar, 1000 dollar, 500 dollar, 300 dollar, 100 dollar va hokazo. Mana shunday pul yutuqlari qo'yganmiz. Barchaga yaxshi yutuqlar nasib qilsin deb umid qilib qolamiz. O'ynanglar, lotereyalarimiz 1000 rubldan. Rossiya davlati, mana WhatsApp nomerlarimiz turibdi. Telegram nomerlarimizga bilet deb yozsalaringiz, 3000ga beshta bilet aksiyada. Ha, O'zbekiston so'miga deysizmi? O'zbekiston so'miga 100 000 so'm, 300 000 so'mga beshta bilet. Qozoq tanga, qozoq tangasiga, og'alajonlarim, 13 000 tanga tashlaysiz, beshta bilet beramiz 13 000 tanga. Eng arzoni bu qozoq tangasiga bo'lyapti. Mayli, jonlaringiz sog' bo'lsin. Barchani ishlariga omad, Alloh yor bo'lsin sizlarga. O'ynanglar, yutinglar. Tirajlarimizni boshladik.